Endi mani kursimda dunyoni istalgan joyidan turib o'qishingiz mumkin. Bir yil ichida onlayn kursimda Germaniya, London, Amerika, Dubay, Turkiya, Moskva va yana bir qancha davlatlardan turib o'qigan o'quvchilarim allaqachon o'z ish faoliyatini boshlashgan. Onlayn kursim professional, har bir o'quvchi bemalol o'rgana oladigan darajada ishlab chiqilgan. Ushbu onlayn kursda siz qizdiruvchi massaj, osteoxondroz massaji, hijomaning foydalari, to'g'ri va noto'g'ri hijomani farqlash, izsiz va deyarli og'riqsiz hijoma, sochni qirmasdan hijoma qilish, kasallik nuqtalari, kasalliklar bilan ishlash, bolalarda hijoma, homiladorlarda hijoma, yuz hijomasi, qisqacha qilib aytganda, hijoma ilmi haqida barcha bilimlarni o'z tajribalarim bilan eng to'g'ri usuldagisini o'rgataman. Bonus sifatida esa zulukka oid ilmlarni barcha sir asrorlari bilan o'rganasiz. Har bir dars praktika bilan bo'ladi. Kurs oxirida imtihon qilinib, manda o'qiganligingiz haqida hujjat, sertifikat beriladi. Darslarimiz bir oy davom etadi va shaxsan o'zim ustozalik qilaman. Siz ham man kabi yaxshi natijalarga chiqishingizga kafolat beraman. Albatta, qunt bilan o'rgansangiz. Onlayn kursim haqida yana batafsil ma'lumot olishni istasangiz, directga "onlayn" so'zini yozib qoldiring.